Ishtasini uylanib olasiz, nima ish qilasiz? Ismingiz nima? Ismim. Sharafat dedim. Nima yangiliklar, tinch-ku? O'zida nima yangiliklar? Qani qolgan profillar? Ismim Sevinch, Sevinch. Turay. Yuzingiz yaxshi suvga yuving. Mana kullerdan suv oling yaxshi, shu bilan yuving, yuzingiz shamollatmasangiz agar. Bor profil. Qani? Ismingizga she'r yozib bersam nima deysiz? Nima yozding, nima edi u? Doston yozding, bo'ptimi? Garganelezin kimalkiga kesildiniz. Nima bo'ldi, Mustafa, yaxshimisiz? To'g'ri aytdim. Chaqiraymi? Kimni? Kimni chaqirasiz? Yozib beraymi? Yozing, chiroyli she'r yozing. O'zim chiroyli bo'lmasam ham she'rim chiroyli bo'lsin, ismimga atalgan. Qizga tashlayman keyin Ashirga yozing hozir. Iye, men podarka ishlayapman. Iye. Assalomu alaykum, alayka rahmat. Sig'maydimi? Sig'maydimi? Nima? Anada. Anada. Nima legendaku? Haliyam turibdimi legendaku? Biz ham bir ko'raylik she'rini. Один-один ketdi. A, hozir chiqdim-ku, hozir o'ynab chiqdim. Asabim buzilsa kiraman. Alamim olgani. ID nima? IDni bilmayman yoddan. 82 nechi? Sizniyam olib ketaymi bitta o'yinga 8205? O'rgatamiz. Sig'maydi bu yerga sig'diring-da, lop tashlab qo'yamiz ha. Biz ham Ilhom bilan she'r yozib yuborishimiz mumkin. Qitga. Игра bor. Mobile Legenda degan o'sha yerga. Bilmayman, yo'q, sizga kulmadim. Sizam o'ynaysiz? Qarang, mana bunaqa, qarang, mana bunaqa yozasiz. Hozir mana yerga yozaman. Поиск по имени qilsangiz chiqadi o'zi. Kichkina levelcha bo'lib yotibman mana. Mama, Ne? Apam eski oldi. Nima qiladi? Aytma, o'sha ish qila, ayt, nima qiladi? Oshiq bo'lganga. Qaynagin, mana shu yerga qarab shunaqa tez-tez qaynagin, man ko'rasan. Bolaylik. Ashuni yozsangiz chiqadi. Peshanamga qilib qo'ydim. Men игра tushunmayman-da, o'rgatamiz. Shuni tap etib подписка qaytaring. Tap etib подписка qaytarmayman-da. Endi bering, ana shunaqa yozsangiz chiqadi ana. Поиск по имени qilinglar. IDimni men qayerdan bilaman? Kirishim kerak uchun. Qanday ch yozaman? O'sha dumchalik ch yozasiz. Ha, ana shunaqa. Ha. Lekin qaranglar. Assalomu alaykum. Qanday emas? Shu real hayotingizda qonunsiz icholmayman-u, lekin o'yinda siqib suv ichib yuboraman. So'z chiqib ketmasin. Endi dumni qaydan topaman deydi. Astag'firullah. Ha, ana yozdi. Shunday. Nima bo'lyapti? Tinch? Oshiq bo'lgangin. Mana ana. Katta bo'lsam ushalmagan orzularim bor bitta. Anavi asab tolalari tirs tirs o'zimnikida o'ziman. Ajoyib tabassumingiz bor ekani. Bersam hozir yeysan san desa. Kulishim mak mak mak. Efirda ko'p kulib bo'lmaydi-da. Hayotda endi uydagilar yonida maza qilib kulmasangiz boshqa joyda ham kulish xato. Какая твоя любимая песня? Моя любимая песня. Yo'q, degani yo'q, o'sha qolgani. Gold SSD bitta bir dona gram. Nima edi? Созвездие Ангела. Tarixchani. Biz bilmay yurgan ekanmiz. Aytmang. Ko'rmaydi. O'yinda nomim King. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Kingman. Men sizdan bitta maslahatim bor. Xo'sh. Shaq shaq shaqildoq o'ynab. Ruschaniyam biladilar bu qizlar. Yo'q, unaqa emas. To'liq bilmayman. Da dollar bilan ko'zini bunday qilib artib turgan qiz bor. Dollar bilan. Dollar bilan. Mana shu o'shanda bildim. Mobile Legends ko'taring. Oh, so'kmang. Yomon yozmang. Aytib nima qilasiz? Boring. Naryoqda o'ynang. Baribir sizga emas, lop один-один. Ha, senga mumkin. Anaqa faqat anaqa o'ynayman man, mag o'ynayman. Ko'p o'yinim magda Vexanada. Oldin baloni ham bilmas edim. Diskga ham kirib ketaverardim. Keyin bunaqa bor, bir ikkitasi bor, shunaqa asab buzadi. Gohida anaqaga tushamanda, ba'zi-ba'zida Romga narsamlikni. Sizami? Yaxshi. Baxtli bo'ldingmi? Kim bilan? Har doim baxtliman, bilmaysan. Opa, uzr, eringiz bormi yo'qmi? Men nimada turibdi? Epic. O'tgan oy bir balo qilib mifga chiqsam, bu oy anaqa bo'lib, sezon tugab, Epic 2ga tushib qolgan. Xudo yaxshimi? Assalomu alaykum. Erimmi? Shu nimaga faqat ayni savolni beradi? Eringiz bormi yo'qmi? Erim yo'q, endi bo'ladi. Unda inonmaymiz ekan. Mifdamisiz? Ruchka? Mifическidamisiz? Borligi qayerlardadir yuribdi deng. Yigiti bor, gapirmanglar. Brat 5 ta farzandi ham bor. Damiz, damay ko'tarila olay unda. Katta bo'lay. Sizga ham sizni ko'rgan er uchraydi lekin avliyomisiz? Nima deydi? Folchimisiz? Ha, yaxshi o'tiring, ha. Rahmat. Mif 100 pul. Mana shu gap bir ko'raylik. Salom. Assalomu alaykum. Yoriming bor bo'ling. Vangami Vangani erkak varianti bu. Yig'an. Yig'an chora. Bilmadim nima varianti-ku, lekin zo'r fol ochar ekanlar. Fi amanillah. Sizam Allohga omonatsiz. Lekin sal ko'ravering. Подписка tashlab qabul qilib aydi tashlanchi smsda kirdi. Salom, zo'rmaydikilar. Assalomu alaykum, yaxshi, rahmat. Naqa, man bitta Mobile Legends gruppaga qo'shib qo'yishganda mani 100+, 1000+ shunaqa akkauntlarni sotyotibdi. Мифический da. 1,5 million deydi, bir necha million deydi. Akkauntlar ko'p sotilyapti. Shuning uchun ishonmay qo'yganman 100+ ko'rsam. Nega kirding? Zerikdim. Rostdan zerikdim. Ikkini yozdi. Arabcha bilasizmi? Bo'ldi. Bo'ldi. Mm. Bo'ldi. Men ham ikkita sotdim ikki oyda. Qida shuning uchun qiziqmay qo'yganman hozir. 100+ ko'rsam yoki nimadirlar.